Assalomu alaykum, assalomu alaykum hurmatli bizlarni kuzatuvchilar, barchalaringizga xayrli tun tilaymiz. Tabriklarimiz davom etmoqda. Biz esa hozir Madrid City damiz. Bu yerga tabriklash uchun Shirin opamni tug'ilgan kunlari 43 yoshliklari bilan o'shini hamkasblari, ukalari Akram aka, Sherzod aka, Qodir aka nomlaridan tabriklash uchun keldik. Bilasizmi, yarim tunda biz tashrif buyurdik. 24-dan 25 yanvarga o'tar kechasi. Opajonimiz xursand qilamiz chunki o'shini tug'ilgan kunlari 25 yanvarda. Soat millari esa Rahmat. Şimdi ama fakat topuşuz gerek olalım. Sizin kimden olmadan tabriklaş ki yanımızda. Bana çocuk bunu bugün basayız gerek. Kim eken? Hayatımda benim için en yakın bugün nasıl olur? Top atar. Sizi tabriklaş. Ukeleriz. Akiram akem, Şerzad akem, Kodur akem tabriklaşlar. Doğru yan kurucu Rahmat abijon tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Men akalarim bilan pasta boyida ko'p suhbatlashdik. Akalarim aytdiki, biz uchun juda ham hurmatga sazovor bo'lgan inson, juda ham katta hurmatga sazovor bo'lgan inson opajonimiz, Shirin opamizni tug'ilgan kunlari. Biz xohlaymiz, opajonimni barcha niyatlari, tilaklari ijobat bo'lsin. Nomlariga o'xshab hayotlari ham hamma vaqt shirin bo'lsin. Opajonimni juda ham qattiq hurmat qilamiz, yaxshi ko'ramiz, borliklari uchun shukr qilamiz. Bizani Alloh shunday inson bilan ro'baro qilgandan juda ham xursandmiz. Biz hammamiz birgalikda bitta joyda ishlaymiz. Bizaga ko'p yordam beradilar, maslahat beradilar. Borliklari uchun shukr qilamiz. Hech ham odam ajratmaydilar. Hammaga birdek, hammani ukam deydilar. Bizaga qancha yaxshiliklar qilganlar. Kattakon rahmat aytamiz. Lekin shunaqa damla ham bo'ladiki, u zaro har xil gaplar bo'lib qoladi, tushunmovchiliklar bo'lib qoladi, lekin hammasini opajonim kechiradilar. Borliklari uchun shukr qilamiz. Bu kishi bizani tug'ishgan opamizdan ham yaqinroq. Bu kishini juda ham qattiq yaxshi ko'ramiz deya tug'ilgan kuningiz bilan tabriklar birinchi navbatda. Sizni xursand qilish uchun eng go'zal guldastalar Barbata, akalarim, ukalariz nomlaridan bir ajoyib she'r bor. Ruxsat bering, mana shuni sizga o'qib eshittiray. Opajon, baxt iqbol doim sizga yor bo'lsin. Yurgan yo'llaringiz gullarga to'lsin. Baxtingiz ko'rib ko'zlar quvonsin. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Agar mana shu ukalaringiz uchun dilingizda aytadigan gaplaringiz bo'lsa, hozir ayni vaqtda sizni jon deb eshitadilar. Marhamat, navbat sizga. Avvalambor assalomu alaykum. Hurmatli hurmas, jasur, mard, ishlab charchamaydigan yigitlar. Men mana bugun hurmat qilib, meni eng o'zimga yaqinda bilgan ukalarimni nomidan kelibsizlar. Avvalo sizlarga rahmat. Avvalo sizlarni mana shunday bir davlatga undagi Abdullajonga juda ham katta minnatdorchilik bildiraman. Sizlarni boshlaringizni biriktirgan bugungi kunda bir-biridan olga zorlar qancha. Yigitlar, bilyapman, juda ham qiyin mana hozir qanday holatda siz ishlayapsiz, lekin rohat bilan noniyapmiz. Ishlagan odam, har bir ishlagan odam rohat bilan noniyapti. Sizlarga kuch-quvvat. Hamma joyda ham qiyinchiliklar bor. Kimlardir xorij davlatlarida qiynalib ishlayapti, kimlardir oilasidan uzoqda. Siz bo'lsangiz, shu oilangiz yaqinida mehnat qilyapsizlar. Sizlarga rivoj, hamma vaqt ishlab tolmaysizlar. Meni hurmat qilgan ukalarimga esa Allohdan bir narsa so'rayman. Hamma vaqt do'st dushman oldida yigit boshi egilmasin. Do'st tanlashda adashmasin. Ushlagan har bir cismi halol bo'lsin. Rizq nasibasi bo'lsin. Rahmat.
Rahmat, maşallah tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Barcha mana shu ukalaringiz, yaqinlaringiz, sevgan insonlaringiz baxtlariga omon bo'ling. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Rahmat. Siz uchun yana bir sovg'a. Akalarim nomlaridan. Bizning opajonimiz juda ham yoshlar. Qani niyatlari, tilaklari juda ham ko'p. Biz xohlaymiz hammasi ijobat bo'lsin deya siz uchun bir shirin tortib kelganlar. Tortuvsin esa shamlar bor. Buni niyatlaringiz, tilaklaringiz aytib qulaymi? Alloh barcha niyatlaringizga yetkazsin. Baqavat, birgalikda. Siz uchun shoq-shoq qo'shiqlarimiz. Barchalar taklif qilaman. Bo'yim bo'lib ko'ring. Thank you.
پایلما نامدن قد تبریک لیمز خاندانزده هیچ خجان فایز براو که درمسیم خاندانزده همیشه خورسانچلی لر توی لر بایرم لر برشن تلیمز مین برا حضور سورایمز سیزن کشک بیزو تقلیب کردیک چونچه که سیزن اوکه لرز برینچی لردن بولیم تبریک لشن خاخلده سیزن فقط خورسانت کلشن خاخلده کتر کن رحمت ایتمز بایرم لریز مبارایمز عزیزلر دایما آتا آنالرموزنین دعالرنی آلیب اولرنی خورسند ایلب یاشاین اویمیزنینگ فریشتاسی قبلاگاهیمیز کوزیمیزنینگ نوری قلبیمیزنینگ چیراغی مونیس و مشتبر آناجانیمیز همیشه قوللرنی دعاگه آچیب خدادن بیزگه بر عمر سوراگوچی ҳаммага яшил юлаш кўчи қадам қўйган давраларга ширин сўзлари билан қувонч шодлик олиб борувчи ҳамманинг кўнглини олиб бизни деб тинмай меҳнат қилган фарзандлар дардига малҳам меҳрибон онажонимиз доимо бахтимизга бошингиз омон бўлсин
hammasini tavallud kuni bilan tabriklayman. Shu qadar meni Xudo peshonamga yozgan, peshonam olti qarish bo'lishiga sababchi bo'lgan meni ayolim, turmush o'rtog'im, tantim, shirin tahammusi bilan nomin chiqqan, aslida tantimsan, seni yaxshi ko'raman. Men oldin ham aytganman, keyin ham 100tami, 1000tami kim atrofimda qanaqa insonlar bo'lishidan qat'iy nazar, sen hamisha birinchi o'rinsan. Seni yaxshi ko'raman. Bolalarimni onasisan. Farzandlar dunyoga keltirgan ikkita menga qahramonda chiroyli o'g'il topib bergansan. Bu uchun Xudodan sendan minnatdorman. Hech qachon ko'zingdan nam bo'lmasin. Yuzlaringda hamisha kulgi bo'lsin. Ko'zingdagi yoshlaring faqat bo'lsa ham quvonch yoshlari bilan bo'lsin. To'ylar qilaylik, farzandlarimizni o'qitaylik, yaxshi kelinlar olaylik, xudolar bo'lsin. Hamisha shu kunlarda meni yonimda bo'l. Boshimizga ikkimizni ham ota-onamiz omon bo'lsin, yaqinlarimiz omon bo'lsin. Men kuchli hayajondaman, seni yaxshi ko'raman. Fortuna taqdim etadi. Dunyoda topmadim sizday qadrdon. Sizday mehribon, mehrichin inson. Dunyoda topmadim sizday qadrdon. Sizday mehribon, mehrichin inson. Yuragim qardan kelardir sado. Boringizga shukr otajon. Nur yog'lar yuzlaringizdan, giyoh unar izlaringizdan. Ming ma'no so'zlaringizdan noringizga shukr otajon. Boringizga shukr otajon. Egilmez başım, hayat yönlerde tökmeymen yaşım. Başımda parlayan yarık yaşım. Baringizge şükür atacağım. Nur yağlar yüzleringizden, giyah uner izleringizden. Min mana sözleringizden baringizga shukr otajon. Thank you.
Gözlerinde simsiyah çarası yok. Gül erursan güller içra, senge hiç takas yok. Bu cihanda gözlerinde simsiyah çarası yok. Gül erursan güller içra, senge hiç takas yok. Gözlerin dil oynatı, sözlerin dil oynatı. Yetti iklim da senindi, yana bir dil basıyor. Yetti iklim da senindi, yana bir dil basıyor. Malaklardan malaksan, dinle ey gül çehreyar. Sen malaklardan malaksan, dinle ey gül çehreyar. Senge otlu nisbetimde zerreçe pardaz yok. Senge otlu nisbetimde zarracha pardoz yo'q. Bu jahonda ko'zlaringdek simsiyoh charos yo'q. Gul erursan gullar ichra, senga hech taqqos yo'q.
sen bahorsan barcha dilni uldurursan barq vale bizga qahri qahra tom bor vaqtni chun kim yoz yo'q hay kuni Cihanda gözlerinde simsiyah çaras yok Gül erursan gülleri içre Senge hiç takas yok Bu cihanda simsiyah çaras yok Gül erursan Senge hiç takas yok Senge hiç takas yok Senge hiç takas yok Thank you.
Sen çıkıp sen cennet var, her şey bulmaz seni, Kaysar Köy'de.
Ассаламу алейкум, хайрли кеч, добрый вечер, дамы и господа, уважаемые гости, дорогие самаркандцы. Хамаларызге хайрли охшом тилеймиз. Бугун гулагентлиги пальма жамоасы сиздан озгина самарканча айтганда зих кылышатда. Мин бор узур сурайбыз хамаларыздан мана шунака бир ноодатий табриклар үчүн. Бугун жүдөм көп инсонлардын туулган күндөрү экен. Сиздердин хам ораларыңызда бугун ким туулган күнү болсо, хамма туулган күн сахибу, сахибалары үчүн кадан табриклейбиз. Мен биринчи келде бир нерсени илтимос кылмакчы эдим силерден. Агар азыр кимде имконияты болсо, бите карсек чолуп берсеңиздер. Rahmat. Bugün kimin tug'ilgan kuni bo'lsa, mana shu qarsaklarni olasizlar o'zlaringizga yetarli qilib bo'lishib. Men badiiy sahnaga yana bir tug'ilgan kun sohibasini bir necha soniyalarga taklif etmoqchiman. U kishi ham yaqinlari uchun, oilasi uchun, kolleksiyasi uchun jonkuyar, mehnatkash, Samarqandimizni rivoji uchun o'zining hissasini qo'shib kelayotgan mehnatkash, biznes lady'lardan bittalarini taklif qilmoqchiman. Shirin opa, sherdalar o'zlari. Bu da taklif qilamiz. Namozlar, qarsaklaringiz. Kelinglar, hammalaringiz. Assalomu alaykum. Shirin opa, sizni bilsa qilmadikmi? Men bir narsani aytmoqchi edim. Bu insonni 3-chi yil tabriklashimiz. 3-chi yil tug'ilgan kunlarda tabriklashimiz. Kecha oqshom biz yigitlarimiz borib uylariga tabriklagan ekanlar. Bugun kunduz kuni shonlariga borib tabriklagan ekanlar. Mana bu bugunning hisobidan 3-chi tabrik. Opajon har doim xursand bo'lib yuring. Bu sababini men aytmoqchiman. Siz juda ham ko'p insonlarga yaxshilik qilgansiz. Haligacha shunaqasiz. Oliy janobsiz. Mana shu 3 yil mobaynida men sizni bilaman 3 yildan beri juda ham ko'p oilalarni baxtli bo'lishiga sababchi bo'lyapsiz. Qaysidir ma'noda. Samarqandimizda rivoji uchun o'zingizni hissangizni qo'shyapsiz. Qaysidir ma'noda. Sizni orqangizdan bir necha insonlar xursandchilik bilan, yaxshi kayfiyat bilan ishlab, mehnat qilib, karyera qilyaptilar. Men mana shunaqa bir siz bilan birgalikda ishlab faxrlanayotgan insonlar nomidan tabriklamoqchiman. Birinchi galda Qodir akam, Sherzodjon akam, Akramjon akam hozir kirishimdan oldin aytdilar. Biz chin qalbdan faxrlanamiz. Shunaqangi opamiz borlar, hamkasabimiz borlar. Bu kishi bilan ishimiz yana ham zo'r bo'lib boryapti. Bu kishi haqiqiy lider, haqiqiy yo'lboshchi. Baxtimizga, oilalarining baxtiga har doim sog' bo'lsinlar. Albatta, Ilyos akam bilan baxtli bo'lishlarini, kelgusida farzandlarini baxtikamolni ko'rishlariga tilakdoshmiz dedilar. Sizni tabriklab, siz uchun eng chiroyli gullarni tanlaganlar, qarsaklaringiz, sizni bayramlaringiz bilan tabriklaymiz. Marhamat. Kelinglar, marhamat. Tabriklab qo'yishlaringiz mumkin. Hammalaringiz kela qolinglar. Osiyo malaklari mana shu sizni siz bilan birgalikda mehnat qilayotgan, yelkama yelka ishlab kelayotgan lobar ayollar, opa singillar, ukalaringiz, akalaringiz, jonu jigarlar nomidan tabriklaymiz opajon. Bayram muborak bo'lsin. Marhamat, kela qolinglar. Yonlariga turib olasizlar. Barcha gullar, chiroyli guldastalar. Bugun hammasi siz uchun. Ozgina bo'lsa ham sizning kayfiyatingizni ko'tarish uchun yonlariga turib olasizlar. Shirin opa. Rahmat. Akamlar bo'yinam yuqorida gapirishimizda
tashqarida iltimos qildi, lekin barchamiz nomimizdan, ukalari nomlaridan, hamma hamkasblar nomlaridan, bizning nomimizdan bir to'rt qator she'r o'qib berasiz sizlar. Opajon ruxsat berasiz, siz uchun to'rt qator she'r o'qib bersam. Bu shunchaki she'r emas, bu ukalaringiz tomonidan sizga berilgan ta'rif desam to'g'ri bo'ladi. Siz uchun. Duosida tinchlik so'rar yurtiga. Ko'nar hayot aytgan barcha shartiga. Gullar sochay oyog'ini gardiga. Zulmatlarni yoritguvchi yo'limiz. Shirnopa, siz bu dunyoning jannat gulisiz. Siz onasiz, siz go'zal yor yo singil. Ma'noli so'zingizdan obod har ko'ngil. Mehr bersangiz, dard ham o'tadi yengil. Kim bo'lmaki, keksami yoki yosh. Opajon, siz mehr bobidagi quyosh. Tabassumingiz aritadi g'amlarni. Shodlikka olasiz tushkun damlarni. To'ldirasiz ro'zg'ordagi kamlarni uyim, joyim deya bedor xalaksiz. Shirinova, mehribonni, siz mehnat ichida ham eng chiroyli, go'zal malak. Qo'shni davlatlarda ham qo'shni holat kuzatilayapti ekan. Albatta bir narsani men shu o'rinda statistikani aytib o'tmoqchi edim. Yer yuzidagi 70% aholida qo'lida mobil aloqa apparatlari va chiroqdan xoli. Afrikani o'rtacha hisobida 40 ta odamdan bittasigina faqatgina svet tok bilan faoliyat yuritgan, telefon ishlatadigan bittasi, 40 ta odamdan bittasi. Bu strashni holat emas, bu o'sha ota-bobolarimiz eskidan shu chiroqlar bilan umr kechirib kelishgan. Bu endi bizga ozgina buni qanday desam, o'tmishimizni esga soladigan bir voqealardan biri bo'lyapti. Hammalaringizga rahmat aytamiz. Yoqimli ishlar tilaymiz. Oltinga teng vaqtingizni olganimiz uchun ming karra uzr so'raymiz. Bugungi kun barchalaringizni, xotiralaringizni butun umrga muhrlanishga tilak doshimiz. Rahmat. Bayram muborak bo'lsin. Hammalaringizga katta rahmat. Samarqandistan ma'muriyati va barcha yaqinlar oila a'zolar nomidan hurmatli mehmonlarimiz. Belovjonning tavallud ayyomlari, ilk bir yoshini bilan tabriklayman. Dunyodagi barcha ezgu tilaklar, sog'lik, omonlik, uzoq umr tilagan xotin-qizlarga tabrik va shirinlik tortib o'zingizga taqdim etaman.
Hayatın mazlumu yalnız bırak, kalbi asla olmaz.
Shahzoda hamda Dilya nomidan marhamat. Tabanoga yon boring bo'lsin, Shirin opa.
Shifonada yon qolay bo'lsa, barcha yetkilar vaksinaga. Elektiv nomidan marhamat. Thank you.
Aşkı ruyatman, bastayım uyatman, kuştayım